Assalomu alaykum. O'tiringizlar. Mening jamoadagi yutuqlarimning sababchisi ustozimning menga bo'lgan g'amxo'rligi, mehribonligi va beminnat bergan saboqlari mahsuli deb bilaman. Ota-onamiz kabi shogirdlarini baxtu kamolga kutuvchi zot bu ustozdir. Muallim so'zi oqar suv erur, suv oqsa yer uzra ko'p ne'mat erur. Ustozning qahriga sabr qilgan shogird ustoz uchun eng qadrli shogirddir. Ustoz ko'rmaganlarning yo'rg'alashdir odati, ezgu bo'lsin har kimning so'zi, sayi, niyati. Ustozning bir kunlik sabog'i shogirdning bir umrlik ne'matidir. Ustoz muallimsiz qolsa gar zamon, nodonlikdan qaro bo'ladi jahon. Sizdan boshlanadi asli tafakkur, aziz ustozlarim, sizga tashakkur. Agarki dunyo imoratlari ichida eng ulug'i maktab bo'lsa, kasblarning ichida eng sharaflisi o'qituvchilik va murabbiylikdir. Ustozimiz biz uchun qadrlidir. Mehribon bag'rida ilm. Menga ta'lim bergan barcha murabbiylar, barcha ustozlarimni bugungi ustozlar va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ulardan olgan saboqlarim, ulardan olgan bilimlarim, ulardan ko'rgan mehribonchiliklarim oqibatida mana o'zim ham ustoz darajasiga borib qoldim. Chin qalbimdan sizlarga minnatdorchilik bildiraman, aziz ustozlarim. Yaxshida onadek azizdir. Ustoz nur. Ustoz hayot maktabi. Barcha ustozlarga ezgu ishlaringiz uchun chuqur minnatdorchilik bildiraman. Bayramingiz muborak bo'lsin.